Assalomu alaykum, hammalaringizga salom. Moskvadan kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan tovada pishirilgan pirojni tayyorlaymiz. Marhamat, tomosha qilingizlar. Bismillahirrohmanirrohim deb 20 g svejdorojni ustiga 50 g shakarni solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Tokib shaklda bo'lguncha ustidan 200 g iliq sut quyib olamiz. 2 dona tuxumda sarig'ini oqidan ajratib olib, vilka yordamida yaxshilab aralashtirib qo'shamiz. So'ngra 2 tomchi valerin ekstra tomizamiz. Uni ustidan 30 g eritilgan sariq yog'ni qo'shamiz va unimizni solib, xamir qorishni boshlaymiz. Unda o'lchamay soldim, taxminan 450 g un ketdi. Xamirimiz uncha qattiq emas, yumshoq emas, o'rta holda tayyor bo'ladi. Mana bu shaklda ustini yopib, keldirishga qo'yamiz. Endi xamirimiz tinguncha krem tayyorlaymiz. 200 g sovuq sutga 2 pachka suxoy slivkani solib, mikser bilan yaxshi aralashtirib olayim. Mana bu shaklda bo'ldi. Xaladnikka olib qo'yib, xamirimiz tayyor bo'ldi. Chuva yordamida yoyib olamiz. Uncha qalin emas, yuqori emas, o'rta holda 5-6 sm. Qalinlikda yoydim va figura yordamida kesib olamiz. Kesib bo'lgandan so'ngra ustini yopib qo'yamiz 10 minutgina ko'tarilish uchun. Ungacha gazimizni yoqib, tovamizni osib, yog'imizni qizib pishirib olamiz. Mana pishirishni boshladik. O'rta olovda pishiramiz. Baland olovda biz ich xamir bo'lib qolishi mumkin. Juda ham oson pirojni. Ikkinchi tarafini pishiramiz. Pishgan pirojnilarni olib qo'yib, yana solamiz. Mana. Pishdi, endi buni ham olib qo'yib, 10 minutga sovitishga qo'yamiz. 10 minutdan keyin yaxshi soviydi. Sovigandan so'ngra o'rtasini kesib chiqamiz pichoq bilan. Ikkiga bo'lamiz. Ikkiga bo'lib tayyorlab qo'ygan kremimizni mana bezak beramiz. Va ustini xohlaganlaringizda bezasizlar bilan men har xil glazurdan foydalandim. Ustini yopamiz. Mana tayyor bo'ldi pirojnilarimiz, juda ham ajoyib bo'lib chiqdi. Tayyorlab ko'rishni tavsiya qilaman. Shu bilan bugungi videomiz oxiriga yetdi. Keyingi videolar chiqquncha xayr, sog' bo'linglar.